Yaqin do'stim mendan qarz bo'lib qolgan. To'g'risini aytganda, o'sha pul menga juda ham zarur emas. Shuning uchun undan qarzimni so'ramayapman. Lekin oxiratni o'ylab, do'stim bo'ynida qarz bo'lib qolmasligi uchun pulni undan so'rashim kerakmi yoki shart emasmi? Avvalo, muhtaram tinglovchimizga o'z do'stlariga kerak bo'lib qolganda yordam ko'rsatib, qarz berganlari uchun va qarzni qiynov qistovga olib so'ramasdan sabr qilib turganlari uchun tashakkur aytamiz. Albatta, imkoni bor odamlarga bu shakldagi tasarruf qilish juda ham yaxshi, nihoyatda savobli bir ish. Lekin ana shu qarz olgan odam o'zi ham mas'uliyatni sezmog'i lozim va lobuddir. Birovning pulini olgandan keyin, u odamdan yaxshilik ko'rgandan keyin, demak, u odamni hurmatini qilishi va o'ziga yetgan mazkur yaxshilikni o'z o'rnida, demak, qadrini bilishi, o'shanga yarasha tasarruf qilishi lozim edi. Agar aytilgan vaqtda qarz olgan narsani topib bera olmasa, o'sha vaqtni o'zida borib, qarz beruvchi shaxsdan uzr so'rab, yana bir oz muddat iltimos qilishi lozim va lobud edi. Lekin ming afsuski, bu narsa bo'lmadi. Agar ana shu qarz olib bermay yurgan shaxs bu ma'noni tushungandan keyin borib, qarz beruvchiga tashakkur aytib, yana muddatni uzaytirishini so'rasa, nihoyatda yaxshi bo'lardi. Mana bu yerda oxiratni o'ylab, do'stimga qarzini eslatib qo'yaymi yo'qmi degan savol bo'lyapti. Albatta, eslatib qo'yilsa yaxshi bo'ladi. Chunki haliga oxiratni o'ylash bor. Oxiratda birovni haqqini bermay ketgan, qarz olib uzmay ketgan odam, demak, juda og'ir bir ahvolda qolishi mumkin. Hozirgi kunda ba'zi bir odamlar qisqa o'ylab, men qarz olsam-u, o'rganimda birorta yaqin kishining qarzini men to'layman deb qolsa, qutulib ketar ekanman degan tushuncha bilan qarz masalasiga yengil qarayotganlar ham ko'p. Bu ham mutlaqo noto'g'ri tasavvur va noto'g'ri bir bahonadir. Qarzni birov bo'yniga olgani bilan, demak, haligi qarz olib vafot etib ketayotgan odam butunlay qarzdan qutulib qolmaydi. Balki ana o'sha bo'yniga olgan odam qarzni uzgunicha oxiratda, demak, u odamdan kechilmay turadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan hadislar borki, agar qarz olgan odam shahid bo'lgan bo'lsa ham, orqasidan qolgan yaqinlari uning qarzini ado etmagan nucha, demak, haligi shahid maqomiga yeta olmay turadi. Bu juda ham og'ir, demak, gap. Shuning uchun qarz oldi berdisi qilganlar bu dunyoni ham, oxiratni ayniqsa, nihoyatda esdan chiqarmasliklari kerak, mas'uliyatni his qilishlari lozim. Bu yerda yana bir, bizning yurtimizda qarz oldi berdi moliyaviy muomalalarda yo'l qo'yiladigan katta bir xato bor. U ham bo'lsa, ana o'shandagi moliyaviy oldi berdilarni, qarz oldi berdilarini yozib, chizib, hujjatlashtirib qo'ymaslikdir. Oqibatda hozirgiga o'xshagan holatlar paydo bo'ladi. Qarz olgan esidan chiqaradi, belgisi kelmaydi, ba'zi vaqtlarda tonib ketayotganlar ham bor. Shuning uchun mu'min musulmon odam Qur'oni Karim ta'limotiga muvofiq bunday narsalarni yozib qo'ymoq lozim. Qur'oni Karimdagi eng uzun oyat Mudoyana oyati deyiladi. Bu Mudoyana oyati qarz oldi berdi oyati deb tarjima qilishimiz mumkin. Ana shu oyatda Alloh subhanahu va taolo ozmi, ko'pmi moliyaviy oldi berdi bo'lgandan keyin uni yozib qo'yishlik, guvoh keltirishlik va har bir narsani ochiq oydin tasarruf qilishlik ta'kidlangan. Ana shunga binoan qarz oldi berdi bo'ladimi, boshqa muomalalar bo'ladimi, uni yozib, hujjatlashtirib,
imzo qo'yib, ikki taraf bir nusxadan olishi, guvohlar hozir bo'lishi, mana shunga o'xshash tushunmovchiliklarni, birovning haqqini birov yeb ketishi oqibatda oxiratda ham xijolatpazlik bo'ladigan holatlarga olib kelishini oldini olgan bo'ladi.